yashil yaktakda. Har ikkala polvon ham bir necha bor O'zbekiston chempioni xalqaro musobaqalar sovrindori. Bir qarsaklar bo'lsin. Shankar polvon davraga chiqdi mana do'stlar. Panja aka, mana birinchi ko'ringiz. Panja aka. Mana ular birinchi ko'ring bittasi. Bo'ldi. Panja aka zot qo'ying bularga. Bitta telefoni bor. Mana ikkinchi gilamda kurashayotgan Ramazon polvon judo bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi a'zosi. Yashil yaktakda kurashayotgan Sharif polvon yoshlar o'rtasida Osiyo chempioni. Germaniya davlatidan o'tgan O'zbekiston Respublikasi prezidenti uchun o'tkazilgan musobaqa. Yashil yaktakdagi kurashchi, so'z kurashchi. Shankar polvon g'alaba qozondi. Mana katta kelyapman. Bularning o'rtasidan bitta katta turnir kurashyapti polvonlar. Oxirgi daqiqa. Ramo polvon. Jovliyev Shohruh Usmonov g'alaba qozondi. Sarosiyo tuman polvoni. Sizlar 5 million so'mlik televizor o'rtoqlar. Mayda televizor emas. Bobonazarov